up, you know that. What's up, is? Hey, ball, do it. Ball, get, ball. Nasıl açıyor akıllı? Assalamu alaikum. Lavi işte meke. Ha ha ke. Darvoza bor, kravat bor, kaçıyla bor. İşke. Maktanı katta gepirişmez. Cevap. Değil cevap. Ake. Kvadrat metre 1 milyon 450 mi sonda? Bunu mu istiyor? 1 milyon 400 mi sonda? Hazır. Yani darvozalarda takılaş cereyanı. Bu da halası. Çünkü adam işleydi. Bu yani 3'ten 1'e bu sekere. Cide köpçülük. Ake yengilikten tohtagen işten hem tohtaydı. Albatta. Çünkü akabat. Atmayın ben dedi ya. Karışma. Kıyım tüzü gayet ama. Karışmayın. Karışmayın. Boşka çakalıp sepilgen. Kraskasını yam ha. Boşka çok şeydi. Kileyin yine bunu orkasını yam kösteyin. Boşka. Kileyin kamahtan günü kesizgen mahtan onu. Namanga şaharı en senteri. Rakobat. Rakobat konu bi. Konu. Uğul bola çay çıkarak kon. Bu rakobatka doş bir bulmaydı agar elege bolsa. Yine telefonda bizge köp şu arzoro variantle soralı yaptı. Ştampofli darvoza ne? Arzor o variantı. Haydi yaptı ki. Kaşkadar yok dek hangi. Özü darvoza kitkinen arası mesela kendi. Yine girdiğim kıldırıp. Albatta. Ve hınca nekalı için niyatı genekalı şükşüge bana hemen arsın. Haydi durup da geç kılıçtı. Karşı Rusya'da durup. Rusya'da. Albatta itiri 8 misyonda. Ruşluğa imkanım yok. Ştampofunu koymayayım an degallaga bana. Beyim onu. Düşünerli. 8 misyonda. Peki Ruşluğa. 2 kavatlı iki belediye olmasa 670 misyonda. Demek bu 2 kavatlı. 2 kavatlı şunkeli bana. Assalomu alaykum. Lavi işte meke. Ha ha ke. Darvoza bor, kravat bor, kachila bor. Aha, kravat barcha temir sohasidagi nimaki bo'lsa hammasidan bor. Qanaqa darvoza kerak? Bizda 650 ming so'mdan boshlanib 200 dollargacha chiroyli darvozalar bor. Xohlasangiz kravat bor, xohlasangiz ratan stul bor, kachila bor, barchasidan bor. Bo'ldi. Deb mana shunaqa qangiz zakaz olishib bu gapni nima uchun aytdim? Xohlaganda 650 ming so'mdan 200 dollargacha har xil darvozalar bor. Hammani xohishiga qarab Namanganda qoq kindigidamiz. Darvozalar ustalar makonida. Assalomu alaykum. Aka, joningiz sog'mi? Qandaysizlar? Yaxshi kelibsizlar. Aka, ishlaringiz charchamay ketibsizlar. Assalomu alaykum. Men qadrdor ko'rinmadim do'stlarim. Tinchmisizlar? Qalay aka, obunachilarimizga yangilik ko'p. Albatta. Bugun ko'rsatadiganimiz bitta, ikkita, uchta, to'rtta bor ekan aka. Mana bu shtampoflilar ham o'zimizdan u ham 5 ta. Buni hozir videoni boshlayotdim. Kravatlar ham, ratan stul, kachilar hammasi o'zimizdanmi? Albatta. Muammo yo'qmi? Yo'q. Nasib qilgan. Birinchisini ko'rsataylik. Darvozamiz 2 qavatli darvoza. O'ta chiroyli holatda turibdi. Havas qilganlar bitta like bosib kommentariya banglatamiz. Ikkinchisi, uchinchisi, to'rtinchisi. Aka, bir-biridan go'zal. Bir-birining ustun tomoni bor. Yangiliklar. Yangilik. Xudo xohlagan bo'lsa 24 ga mana trend ketishi. 2 qavatli darvozamiz. Mana bu lazerga ham haddan ishlov berilganda hamma narsani bir-biriga qilib 1 kvadrat metr 1 million 400 ming so'mda. Tepasiga katam berdim lekin zo'r girdilarni qilib qilingan. Girdi ham, yoni ham zo'r chiqqan. Albatta. Kim nima fikrda? O'ta boshqacha. Yon qismlari, bu yoqda ishlayapti turgan jarayonlar. Zo'r aka. Hamma yo'q o'sha. 18 dedik-a buni ham, ha? Nima deysiz? 18. 18 2 qavatli darvoza kesak yondorlashishi bilan 8 ga to'g'ri ramkalar ishlash kerak bo'lgan toza materiallar. Mana bu darvozamiz 2 qavatli 18, Azizbek. Aka, 18 lizga profil qavatiga qilingan. 2 qavat 18 ustiga terilgan. Darvoza o'ta kurti. Mashim chiroyli chiqqan hamma narsa. 1 kvadrat metr. Qochilmagan, materialdan qochilmagan. Asosiy mana sezonga kirib kelinayotgan yangilikka harakat qilingan. Material bu konda turibsiz. Materiali gapirilmaydi. Eng atidosi. Aka bu qatga. Bu hammasi sotuv. Zakaz, sotuv, sex, chiqib ketish jarayoni. Bo'ldi, razmerlarini primerni aytib keting. 330 ga girdilari bilan 4.10, balandligi 4.20 bo'lgan darvoza. 4.20. Ha. 4 metrga 3 metrli darvozamiz. Aha. Kvadrat metr 1 million 450 ming so'mda. Buni mischi? 1 million 400 ming so'mda. Hozirgi paytda haytay fosoni moda bo'lgan, yangichasi. Sal o'zgartirish kiritilgan. Mana bu qismi kraskami nima qilingan? Kraska buni hammasi. Xohlasa shuni bir oynaga o'xshatib ham qilsa bo'ladimi? Sib berilaveradi kraskani. Yo, masalan, shunga oyna qo'yib bersa ham bo'ladimi? Yo, uni o'sha ajratilganda buni, uning uchun buni qo'ymaslik kerak. Chiqavatam list hozir. O'zi kraskani ham lekin bitta qaraganingizda bemalol sochingizni ham taraydigan qilib chiroyli qilib qo'yishibdi. Polirovkadek blisk berib juda chiroyli holatda turibdi. O'zi aytdi-ku, o'tayapti. Nechigi bu?
darvozamiz, darvozaning o'zi 4 metr. Nalishlikdan bilan 4.80. 4 metrli uylarga mana bunaqa darvoza qilsa bo'ladi. Balandligi 4.30. Zo'r aka. Bunga ham bir to'xtalaydigan bo'pti. Bu ham bir ajoyib bo'lgan. Aynan bo'lgan qorasini ko'rganmiz, buni haytaydi, buni fasonini ko'rganmiz. Ikkalasini birlashtirilgan ekan va o'ta zo'r. Juda bejirim qilib qilingan. Aha. 1 kvadrat metr 1 million 450 000 so'mdan boruvun deydi. Bo'ldi. Endi bu darvozalarni bilgan biladi, bilmagan o'zi bozordan ilib o'stay qildiraveradi. Lekin bo'lsa, sifatga, ishga maqtanib katta gapirishmas, javob. Behijob. Aka, bu 8 mi bu ham? Pulni 1.8. Endi aka bitta ishni maqtagandan keyin sifatini ham bilish kerak. Sifatiga ham yo'g'i garantiya. Garantiya. Bozorda narxi ham misol. Sifat bizda narx ozgina qimmatroq. Uni ochiq gapiraman. Nima uchun? Masalliq yaxshi bo'lgani uchun. Tushundim aka. Bozor ishi arzonroq. Chunki materiallarda ichida ancha buni masalliqi bor-da. Endi ular o'zlari biladi. Bu narsani o'z klient o'zi endi bozor ishiga endi bozor ishi. Endi o'ziga o'zi javob beradi. Lekin aka sizlarni nechta blog reklama qilyapti? 100-100 topib oladi-da sekin-sekin odam o'sha uchun. Sifatli ishlagan yaxshi. Kachestvodan ham. Bitta yomon ish chiqsa aka, birinchi bob ertan kunda ishimizga minus. Blogga ketib chiqadi-da. Biz kerak. Cherez biz sizni topamiz. Shuna ketaveradi. Ishimizga minus. Narx meni qimmat bo'lsin, sifatli bo'lsin. U tomondan ham ko'ra o'zimizni sihimiz pasayadi, to'xtaydi. Qiladigan foydamiz. Hammaniga ishiga minusga keladi-da bu aka. Albatta. Kachaylar, karavotlar. Mana shundan ketaylik aka. Darvozalarga gap so'z yo'q. Rita istonlaringiz. Uchi kachaylar. Kachaylar 5.5 million so'm. 5.5 million so'm. Zo'r. 5.5 million so'mni karavatimiz. Karavat. Ritalla kelishilgan holatda. Mana. 5.5 million so'mdan tanlab oladigan. Bu shunaqa, taxtalari bilan. Tushunarli. Endi hozir masalan, mana bu yerda mana kachaylarimiz arzonroq va ilik qimmatroq. 5.5 million so'm, 3 million so'm. Bo'ldi. Ana. Endi hozir yo'lni bo'yiga darvozalar ham bor. Undan ham qilib beriladi. Yo'lni bo'yiga olib chiqib qo'yilgan darvozalarni ko'rsatyapmiz. Bundan tashqari yo'q yerda ikkita sex bor. Ularga ham borib ko'rsatamiz. Vida vodiy ishlari. Vohaga u tomonda sexta qilingan. Demak, sexta qilinadi albatta. Demak, mana bozordan ham joy qilib, bega ham qo'yilibdi. Bular endi tayyor ishlar. Maqsad nima? Klientlarga yaxshilik, yengillik, sifatli. Masalan, qancha chiroyli narsa qilinsa, ertangi kunda ko'riladi. Bu narsalardan qilib beraman. Aka yo'lni bo'yiga olib chiqib zo'r qushlar. Nimagaki ming zo'r narsa tayang aka, hozir reklamasiz bo'lmaydi. Bir tigin. Sizni qidirib topib kela olmaydi-yu. Yo'lni bo'yiga olib chiqishlar mana internetda ko'rinyapti. Bemalol telefon nomerini qo'yib qo'yamiz, bog'lanib kelaverasizlar. Manzil Namangan shahar Do'stlik bozori. Do'stlik bozori sexlari promzonada aka. Albatta, albatta. Sexga ham o'tamizmi endi? Albatta, sexga o'tib qolganishdan sexda olamiz. Darvozalarni taklash jarayoni xudo xohlasa shuncha odam ishlaydi. Bu endi 3dan 1 bo'lsa kerak, juda ko'pchilik. Bu yerda mana. Xo'p. Kravat dedi, tapchan dedi, bu yerda darvozalar, yana darvozalar, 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 bu yerda darvozalar va bu yerda. Aka, yangilikdan to'xtagan ishdan ham to'xtaydi. Albatta, chunki aqobatga aytmayman dedi-yu. Qarishni. Klientingizga aytaman. Bo'ldi. Yo'q, qarishni, qarishni dedi. Boshqacha qilib sepilgan kraskasini ham. Boshqacha o'xshaydi. Keling, endi buni orqasini ham ko'rsatayinda. Biz klientga maqtangunimcha sizga maqtaganmiz. Hozir maqtamasangiz to'g'risi orqasini. Nima qanaqa bo'lding? Tushunmadim. Orqasini ko'ring. Boricha gapiring. Orqasi. Oldini ko'rganda shikolantida orqasi mo'kri. Ana. Ana sizga orqa oldi. Ikki xil rang, ikki xil rang. O'tgan safar shtampovli deb ko'rsatuvdi. Yana bitta yangilik. Bu yerda. Aka, buni orqasida bunaqa tortqich bormi axir buni ham? Qo'yib bermasa qo'yib beriladi. Bunga ham o'sha tortqichini oldidagi nima bo'lsa qo'yib beriladi. Hatto hozir foson orqa oldi bir xil. O'sha klient talab qilsa, masalan, 2 qavat bo'ladi deydi bo'lmasa 1 million 400 ming so'mdan, menga mana aql orqa tomonini ham oldidagi qilib qilib bering deysa, 1 million 600 ming so'mdan bo'lib o'rnaydi. Shunda 200 ming so'm farq qilyapti. 200 ming so'm farq qiladi qo'shilayotgan material uchun. 200 mingdan qochib. Chunki darvozalarni qiyragan holatda oldi orqani bir xil bo'lishi kerak. Chunki biz hozir o'zi darvozani pulini olyapmiz, darvozani ichidan foydamiz qilib olgan bo'lamiz. O'sha listraistes xolos u. Zo'r, lekin bilmayman 1 million 400 ming so'mga bir qavat olgandan, yo, ikki qavat u. Oldi bo'lganda 200 ming so'm qo'shtirib, bitta darvozaga Azizbek farq qilsa 2 million bilan 3 million orasida farq qiladi. Lekin bitta ancha farq qiladi. Lekin udar narsa bo'ladi. Shuni ko'rib turibdi, 5 ta list ketadi-da. Xudo xohlasa, ishdan to'xtay darvoza. Bor, men uyimda ham o'lchaydi aytdim, bu yerda ham. 2 qavat aka, xudo xohlasa niyata. Chiroyli qavat, o'rta oldini bir chertib qilib beraman, xudo xohlasa Azizbek. Ishdan to'xtay darvozamiz.
Samarkand'a çıkart yotken. Kvadrat metre 670 bin sömde. İşte bu ofnede, eke karayın siz bileme, siz bileme, ben bileme. Ne mi bu? Farkları 1-3'lik, kovurgalar 6 getir, kesekse 590 bin sömdeki 8-8 profil böyledi. 670 bin sömdeki 50 şiveller böyledi. İkide yönü, tege 50 şiveller böyledi, 670 bin. Çünabı. Bir burada yotken dersem, ham olduğu ham orkaya kadar birledi. Bana. Kraskesini, manu gülünü, hokla gelsin ve soç veriyor. Şimdi kısak etkende 5 milyondan boşlanıp, 50 milyon, 100 milyon geçip, 100'e kadar. Karakete veriyordu o. Bana bu tamamdan olayı. Hoş duramız. Bukhara oğlu akilerimizge. İkide bir hıl. İkide hoşuna... Biraz verdi farkı bu arada. Ha, ikide hoşuna ge kuyu veriyordukken biz. Haytek darvozanı, işte iki kavatlı şunkeli bu gene. Orası ki stikile vatanın solup, işleşkereye bu kadar tozun materyallerini kılıp, kibergen biz. Bu hala gambo ise 1.8 list üstüne bana 2-3 kavatlı lazerde kesili gene. Hemen arası en eti diyor bu kadar. Bu hala ise işi gibi olan farkı nedir hala ise. Bana bile lazerde uyulgen bir bireki soğuk yakılın genderse var. Lazerde uyulgen öte püfte işler. Öte arası bu uy uy. Hiçbir haber arası ki itibar bilem. Çünkü erten günde bizde zakas geri. Bu elege melli utkuzup geçişçi iş kılınmıyordu. 1 milyon 250 milyon sonra. Acaba bir cahide işleyenizden kegin mesela maaş sihtasız, bozordamazsız ha? Rahmeti işleyenem, sokşu işleyenem, topladasız ha? Yüzü yüz. Rahmet edigenem, topladasız, sokşu işleyenem. Bizde loğucu görce hem rahmet kere, hem zakas kere. Topla top. Kolide işlemese bolu, 20-30 de bolu işleyed. Sana sihtlerini bilesiz, 2-3 de sihtler bolu. Doğru. Her bir cahide uzun gereşe... Mesela siz bilen adresimizde 3-4 yıldan beri işle yaptı. 4 yıldan beri. Bu faaliyet neçilden beri yaparızlar? 10 yıldan ötken. 10 yıldan ötken. Şunlarla. Nakhalat görürse. 10 yıl aşık gerek olsa stajge ege ustalar işle kilini yaptı. Eğer az gene şimdi bulsa, az gene net hoşu bulsa öz bilez. 10 yıldan bir yıl gelme var. Bir yıl gelme var. Bir yıl gelme var. Yok gitilerde. Tem böyle bu Namanga şaharı en senteri. Rakabat. Rakabat konu bir. Konu. Uğul bola çayçı gerek, kon. Bu rakabatlı doş bir bulmayıydı eğer öyle olsa. İyi de, telefonda bizde köp şu arzoro variantları sorar yaptı. Ştampofli darvozanı arzoro variantı. Haytik fason kılın gen. Haytik forma kılın gen. Bu işe ştampofliydi. Bu kraskesini şagrin kılıp soçuluyor. Şagrin de gene 180 gradisli olavga kredi. Kraskes koçmuydu. Vibre de genlerse nergi doğrusu korsattım. Bunda kuyba mıydı? Çünkü 180 gradisli olavga kırgandı, vibrege şipeglok üstüledi, otadı. Şunun için kuyba mıydı? Şunda bana maşından kılıp, kesek 8-8 profil böse 590 bin sömden, şivelleri böse 670 bin sömden. Bana bir yerge yaltırak kuyurgeni ge, öz günü radisli oynaydı. Bu derseni işte ma uzun çüntürgeyim. Ötken videoda metkenimiz bu sefer hem haytek, fakat bunlaka kımmat işler bulamı degenler ki bana arzalarla olarak. Bu sefer aldım ben bu ekelerimizge cüdük kubu birgen ben, İmkanını kılıştı öyle, buldu. 2024 emelge açtı. Bu 2022'de bir savar veriyorum. Savar verilirdi. Çünkü high-tech boşlanken de boşlanken de. Çünkü high-tech öte çıraylı. Lekin... Şimdi hemen hangi bölgen karakterde... 1.400.000'e kendileri kurbiyat yetmedi. Lekin bana ne kadar olacak yüreğe tartken. Şu işte 670 milyon son bin, 650 milyon son bin önem şu vidde birse bulayken. Gelen, vidde birse bulayken. Vidde birse bulayken. Bana bu 2 kavat 1.8. 2 kavatı 1.8 çünkü... Bu bir kavat. İç kavatlı bu olsun, yalnız günü kuşumça buladı. Lekin şimdi barbar bu iş, bunu bu iş. Bunun var mıydı barbar? Hele ki çayhane falan, uzunumuzu kileli falan. Şunu singeri. Her bir neresi pulu gelişir. Lekin neyken fakat çayhane falan yedirirseken bu mıydı? Çünkü bu hem harkıl. Hamyonu'ya karar. Hamyonu'ya karar. Ben doğru zaman 1.450 milyon'dan. Mana bu qayerga ketyapti aka? Qashqadaryoda ekanga. O'zi darvoza kichkina narsa emas ekan. Yana girdi ham qildiribdi. Albatta, Oxinjon akam shu niyat qilgan ekan, shu kishiga mana hamma narsa. Qayerda turib harakat qilishdi? Qarshida, Rossiyada turib. Rossiyada. Albatta. Qarshida. Asosan mana bu darvozamizda duosini olib, pulini olib deganda ish qilinyapti. Surxondaryoga juda ko'p qilaman. Bu ham Surxondaryo chiqayotgan o'tgan darvoza. Mana bu o'sha bir qavatlik. Shishavi list edi. Kvadrat metre 800 milyonda. Ruşluğa imkanım yok. Ştampofni koymayman degallaga mana. Beyim onu. Tushunarli. 800 milyonda. Lekin ruşluğda vidini beryapti. Bu ham o'sha ruşlu, o'sha 1.5 2 yarim shishavi listi to'rg'ab qilinadi. 1-3 ming bo'ladi nihoyatda. Lekin agar 1.8 millik qilib berdilsa, shu ham 1 million so'mdan qilib beriladi. Beyim onu. Shunda hali bu ham nimasiga qarab. Mana ikki qavatli ishtampofli darvozamiz.
Sizga modadan qolmaydigan narsa bu yerda. Umuman, xudo xolagan bo'lsa, har bir ish, har bir sifat, hamma narsa qaratilgan, 2 qavat, orasi tiklavati, shunka. Hali anjanchasi deganlar bularni yo'q ketdi. Endi talab qilinmayapti. Demak, vibra o'zi dumga kirib ketdi. Ham video chiroyli, ham baquvvat narsa bu. Albatta, albatta, har bir narsa, masalan, mana bilasiz, necha yildan beri ishlaymiz. Lekin o'sha birinchi kelganimdan tanishganimdan ham bor edi, hozirgacha ham bor, banga ham bor. Shuna xolasa, doimiy bo'lsin. Xudo xolagan bo'lsa, klientlarim birinchi kelganimdan ochib ko'rganimda to'g'ri mana shuni aytsaga yurak jizzatgan endi 3 yil 4 yil oldin bu juda yangilik bo'lganda. Hozir endi mana yana ham o'lmayotganda his qilaveringda. Ha, modadan qolmaydi. Xudo xolagan bo'lsa, sifat hamma narsa endi 400 ming so'mdan. Agar bir qavatli qilmaydigan bo'lsa, 670 ming so'm. Demak, bu 2 qavatli. 2 qavatli shunkali mana. Bo'ldi, bo'ldi aka. 2 qavatli bo'lgan darvozani shuna bilsangiz, mana vibra mana oldiga yetib chiqadi. Agar bir qavat bo'lsa, vibra ichkariroqqa kiradi. Ishni ham ko'rsatib qo'yaveradi. Shu ustalarni bu yerda mana surlarimiz, haykallarimiz, kerimga uch bo'lgan, taxtalarga bo'lmagani sabab chiqib ketadi. Hozir bu kravat bor, kachela bor, darvozani ko'rsatdi, o'tib ketaveramiz. Etap-etap o'taveramiz. Har bir xonadagi suri, kachela, darvoza barchasi kerak. Nimaki uyga kerak bo'lsa, temir sohasida hammasi. Bemalol ekrandagi nomerlarga aloqa chiqa qarasizlar. Bitta yerda mujassam. Albatta, bitta u darvoza kachela qaravat emas. Suvarka ishi borki hammasi qo'limizda. Ha, masalan, derazaga panjara deyishadimi? Quyuncha hamma narsa qilib beramiz. Ha, hozir yana moda bo'lyapti. Uylarda masalan tomlarda yopishsa, navoz hovlilarda yopishsa, shular ham surtoq, suvarkadan chiqish kerak bo'lgan narsa bo'ldi. Ularda ham bo'lsa, Toshkentga ketayotgan darvozamiz, 2 qavatlik, shunkalik, orasi 2 qavatlik, 1 450 000 so'm. Masalan, mana o'sha razmir kichikroq bo'lsa ham, o'sha 8 ga 4 profilli ishlash kerak bo'lgan qora qalin materiallarni qo'yib berilgan. Darvoza kichkinaku deyilmaydi. Mana Qashqadaryoga chiqayotgan o'sha bu darvozamiz ham modasi o'lmaydi, bilasiz. Reforma dedi 2 qavatli bo'lgan. 2 qavati ham 1.8 list. Shunkalik bo'lgan. Mana bu yeri azbi 8 ga 4 profildan to'rg'ab qilinadi-da o'z qoidasida. Buni o'sha 1.8 listdan qilingan. Ochil yopilganda kelajakda sinmasin deb. Ozgina qimmatroq tushadi, lekin klientga foydasi katta. Agar hozir menga darvoza yoqdi, uyma qaysidir. Zakaz qilmoqchiman, ha? Necha kun atrofida yurib o'rnaydi aka? Masalan, razmiriga qarab, 10 kvadrat bo'ladigan bo'lsa 100 dollar darvozamiz 1000 dollar bo'ladi. 1 400 000dan bo'lsa 14 million so'm bo'ladi. Boshqa qo'shimcha summa bermadim men. Pullar o'zi aniq kodatga hisoblashaveradi. Ha, masalan 5 milliondan 50 million, 100 milliongacha uyga qarab darvoza bor. Necha kun vaqtda? 15 kun, 20 kun, 1 oy atrofida. Nimaga endi bitta darvozani 15-20 kun yasaysizlar? Masalan, yo, o'chiratim kelishini kutaman. Yo, zakaz etap-etap beriladi. Ili, masalan, bitta darvozani suvarkaga olganda, 2 kundan 1 haftagacha chiqadigan fasonlar bor. Tushundim. Yo, yana bitta narsa so'ragandim aka. Bitta darvoza tez bitadi-yu, zakazlar bor, shunga qarab ketmaydi. Ili, masalan, vohaga bo'ladigan bo'lsa, bitta darvozani bitta o'zini chiqazib o'rmaymiz-da. Bitta gazelga 10 ta darvoza, 9 ta darvoza yuklanadi. Tushunarli. Bitta darvoza qilib chiqazib o'rnatiladi. Takovka qilib bir-birini chiqmaydigan darvozalarni butqazamiz. Butqazib, rasmlarga olib, siyonka qilib tashab beramiz. Ko'rishadi. Bo'ldi, bizga ma'qul bo'ldi deshkanda rangini xohlagasiga sochamiz. Bu ishdan ortiq yana bozorga ham ish qilasizlarmi yo'qmi? Bozorga kam qilamiz biz. Bozor yo'q pastda. Chunki ulgurilmaydi. Bundan ortilmaydi. Prosta bu narsalarni hammasini bilaman. Faqat savol berib ustani o'zidan eskizyapman. Uchun to'ldirib turganmiz. Bozorga bularni vaqti bo'lmaydi. Mana bu 8 ga to'g'ri qora qalini. Mana ko'ryapsizmi? Mana bu 6 ga to'g'ri qora qalini. Mana bu qarashi. Ko'ryapsizmi? Yuqqa. Yuqqasi. Shu qalinini qo'yiladiki, ertangi kunida nima qilmasin deb. Masalan, klientlar aloqa chiqishyapti. Boshqa joyda sal arzonroq. Buni arzonroq qilsa bo'ladi. Ichidan masalliq kamaytirsa. Bu masalliqdan qissa, juda katta ishlar qilsa bo'ladi. Endi hali bu shu gapga mana savobli ishni marabini ko'rsatib har kim qilish kerak. Ana, adatda ish qilishyapti, bu joyda ish qilishyapti, bu yoqda ish qilishyapti. Shuncha bolalarga ish ta'mirlash uchun majburiy zakaz olish kerak. Albatta, narxni tushirmasangiz bu Namanganda non yeb bo'lmaydi, juda raqobat o'ziga yarasha. Kachelalarimiz
Mana buni so'sha qimmatroq. Ashya ko'rpoy, bejiri. Aka. Udar bo'ldi. Ha. 6 million so'm. 500 dollar o'xshab. Agamiz ham erinmagan. Albatta, ko'rsatib qo'yinglar, ha. Siz ham o'ra qildim, aka. Shunisku, yo'q, hech tushunarliroq bo'ladi-da. Xohlang yoti degan, xohlang o'tiray degan, o'rsali ekan. Mana bu yerda mana so'z ismati bilan kofe joy. Telefon qo'yish nima qilasiz? Mana buni sizlar arzonroq varianti. 3 million so'm, latali bu. 6 million so'm. 6 million so'm. 3 million so'm. Agar shunda anaqa Lexan qo'yib beradigan 3 million 200 ming so'm. Demak, mana bu so'm qo'shilyapti. Ha. O'zi Lexan puli 200 ming bo'ladi-ku. Mana uni olib tashlaydi-ku. Bularga xizmat olinmayotganda. Ha, mana ham pulga olinadi-ku. Buniki ham chiqib ketishi uni ichiga kirib ketadi. Bo'ldi, tushundim. Shuni hisobi. Mana 6 million so'm, kraskasi boshqacharoq bo'lgan. Fasoni bir xil. Mana bu yerda mana darvozalarimiz. Mana Buxoroga chiqayotgan mana ona bola. Bilmayman. Bu fasonni kattasini ko'rib ko'z urganim qolgan ekan, lekin kichkinasi kesaklar chiqadi ekan. Kesaklar ham albatta mana kesaksi. Shivalni o'ta boshqacha chiqadi. Hamma narsa. Qaytga bu? Buxoroga. Buxoroga. Ha, Buxoro qarshi. Voy maladas, zo'r. Hammasi ham o'ta zo'r chiqibdi. Mana surlarimiz. O'sha mana to'ni yig'ishtiriladi, oshig'ini. Qishda bo'lmaydi-da. Qishda muammo bo'lmaydi. Qishda muammo bo'lmaydi. 3 desan, shuni taxlab qo'yaveradi. Hozir bu yerdan chiqadi. Ha. Bu tomon o'zi alohida bitta bo'ladi, bu tomon chiqadi. Ikkita deb chiqadi ana. Ana shu yerda. Ana yig'ishtirib qo'yganimiz ham bor, mana. Ha, bu yoqda. Mana. Poli qani bulardi. Mana taxtasi. Taxtani ota-onani chiqazib yuboriladi, bunda kras sochilmaguncha qo'yilmaydi. Mana qonlari, mana. Taxtalar ham mana desak yaxshi. Hamma narsa, hammasi eng oliysini qimmat bizda. Zo'r. Chunki hali bizdagi to'shagasi ketgan. Mana holatda yig'iladi ekan. Mashinada o'tiraveradi. Tonga olib qo'ying, xohlang bir joyda uyda chetrog'iga, xohlang ayvonga, asosiz yig'iladi ekan. Yig'iladi. 5.5 million so'mda. 5.5 million. Agarda mana qilib oldiga qo'shimcha qilinadigan bo'lsa, 500 ming so'm qo'shiladi, 6 million aylanadi. Endi oldidan-da to'siqchi bor ekan bolalar uchun. Ha, 6 million so'm aylanadi. 500 ming so'm o'sha ikkala to'siqchi yo'q. Qo'shiladi. Mana xohlagan kraska, xohlagan svet bemalol. Kimdan nima savol, nima gap so'zlar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga aloqalandiring. Buni ko'rsatdik Buxoroni ikkita oshlada. Telefon nomer bor akalar. Buxorodan bo'lsa, savol bor. Xotirjam telefon qo'yasizlar. Telefon qilinsa ko'tarilmas, yoki ajdaniya bo'lsa, Telegram. Telegram, WhatsApp, nima savol, ha, gapirlayver. Azizbek, agarda o'zlarda yoqtirgan fason bo'lsa, bemalol tashlasin, uni ham qilib beraveramiz. Muammo yo'q. Muammo yo'q, chunki biz qilib yurgan ishimiz, unga qarab ma'lumot beramiz, unga qarab rasmlar tashab beramiz. Birga-birga maslahatlashilgan holatda. Aytganimki, mana shu ishni kimdadir 1300 ga yoki 1400 ga ko'rdi, 5-10 ming so'm arzon yoki 100 ming so'm arzon bo'lib turgan bo'lsa, kvadratiga ishonavering, chiqishi hammada har xil bo'ladi, ketgan materialida o'zgaradi. Material masalligi. Masalligi. Mana mashina, mana hozir buni tushunmaydi, qora bir bittada ko'rmak ustun bo'lmagan odam. Qora qalinligidan bilsa bo'ladi, mana qora qalin. Mastenesi. Mashin nima gap kelgan bilasizmi? Darvoza o'g'ir mana yaqin ko'tarishga olib kelgan mana bukilgan ham mana uch. Ko'taradi-da, mastenasi qalin ekan. Chunki qalin narsada ko'tarmasa egilib ketadi. Ana ditorizni shu qoling-da. Mana. 20 ta odam ko'taradi. Hamma chiqib tursa buna videoga turish ham xijolat ekan-da. Ha, mana ko'ryapsizmi? Ehtiyot bo'ling ona. Bosamiz. Ha, bo'l, davo, davo, davo. Ha, ket, ket. Ketdi. Chuva-chuva qilib. Ketdi. Banklarimda og'irga o'xshayapti. Shu og'irga o'xshab. Mana o'rtacha 15-20 ta odam. Yana buni kuniga temir ko'tarib yurganlar shunchalik. Tasavvur qilaylik, ertaga darvoza borganda. Bu o'zimizga shu yer darvoza. Bu yergamidi? Ha, zo'r chiqqan ekan ham. Darvozani o'zimiz bilamiz, cheklanmaymiz. Bu ketdi egasini topib, sizni ham darvozalarni tutib turibdi, zakat qilaverasizlar. Xohlasa. Kuch-quvvat, ishlagan rivoj ekrandagi nomerlarga bemalol aloqa chiqaverasizlar.